Itlardan qo'rqishim haqida 3-marta aytyapman, lekin shu gapimga qo'shilmaydigan do'stlarim bor. "Itdan ham qo'rqamanmi?" deydi. "Chep desang, hit desang ketadi-yu" deydi. U eshitmasa-chi chep deganimni? Qulog'i kar it bo'lsa-chi? Dadasi bilan ayasi qandash bo'lsa-chi, qulog'i bundayroq bo'lsa-chi uni? To'g'rimi? U men ko'rmaganman hech qachon it haligi lordan hamma yo'g'i mo'tadil degan dokumenti bor itni. Unaqa it yo'q. Itni o'rniga "Timsohdan qo'rqsang yarashadi" deydi. Timsohdan? Bilmadim-u. Bizni mahallada timsoh boqmaydi hech kim. Bilmasam nimaga ekan, timsoh boqishmaydi qandaydir. Timsohni agar timsoh bilan meni fan встреча m bo'lishi peshonamga yozilgan bo'lsa, men qachondir pul to'lab timsoh yashaydigan joyga borishim kerak. Men bormay hech qachon. Timsoh unaqa tez ham yugurmaydi. O'zbekistonda timsohga oid eng qimmat eshitishingiz mumkin bo'lgan narsa bu timsohli pijak. U ham haligi timsoh qotilligini puliga заказ qila oladigan darajada puli bor odamlar заказ qiladi. Men qayerda unaqa materiallar? Men eshitgan eng qimmat material pombalkut. U timsohli material, oho.